fulfillment markazlaridan chiqqan yuklar aynan shu binoga yetib keladi. Bu bino yuklarni qabul qiladi, saralaydi, keyin bo'lsa yetkazib berish punktlariga bo'tdan yuklar yuboriladi. Shimoliy Kaliforniyada joylashgan bu skladning maydoni bo'lsa 1 million kvadrat funtni tashkil qiladi. Bu yerda bo'lsa Amazon paketlari yuzlab odamlar va robotlar tomonidan alohida ajratiladi. Eng qizig'i, bu jarayonlarning hammasi hozirgi kundagi eng yuqori texnologiya bo'lgan generativ AI bilan boshqariladi. U nima qiladi desanglar, AI mahsulotni ko'ra oladi, qanaqa qilib ushlash kerakligini ham biladi va qayoqqa, qachon yetib borish kerakligini ham o'zi hisoblab bila oladi. Sklad ichidagi barcha harakatlarni bo'lsa ular boshqaradimi, natijada paketlar ichkarida tiqilib qolishini oldini olib, alohida ajratiladi. Misol uchun, bu yerda Robin degan robot qo'llar mahsulotlarni Pegasus robotlari bilan birgalikda zip kodlar bo'yicha, ya'ni mahallalar kesimida ajratib saralab chiqadi. Amazon yillar davomida yetkazib berish harakat tezligini oshirib kelyapti. Boshida ular 2 kunda yetkazib beramiz deb boshlagan bo'lsa, undan keyin bu harakatni 1 kunga, hozirga kelib bo'lsa, ko'pgina mahsulotlarni same day, ya'ni o'sha kunni o'zida yetkazib berishyapti. Amazon boshidan onlayn savdo kompaniyasi bo'lgani uchun ham ularda generativ AI uchun kerakli bo'lgan eng katta kuch, ya'ni katta hajmdagi informatsiya, data borligi ularning ustunligi bo'lgan. Bu narsadan ular juda ham unumli foydalanishgan. Mutaxassislarning fikricha, Amazon qaysi mahsulotni qayoqdan, qachon buyurtma qilish berilishi mumkinligini boshqa sotuvchilardan ko'ra aniqroq va tezroq bashorat qila oladi. Natijada bo'lsa 100 minglab robotlar orqali yetkazib berish jarayonlarini samarali va tezkor qilishadi. Lekin generativ AI olib kelayotgan hamma o'zgarishlarni ham ijobiy deb aytish juda ham qiyin. Chunki Amazon fulfillment markazlari to'liq avtomatlashtirilib AI larga o'tkazsa, 100 minglab ishchilar ishsiz qolib ketishi mumkin. Boshqa tomondan bo'lsa, ekologiyaga ta'sirini aytishadi. Qanaqasiga desanglar, AI larni boshqaruvchi markazlar, ya'ni data centerlarini ularni ishlashi uchun katta miqdordagi elektr energiyasi va bu data centerlarni sotib turish uchun esa juda ham katta miqdordagi suv talab qilinadi. Amazondagilarning aytishi bo'yicha AI rejalashtirishni yaxshilash orqali, xarajatlarni kamaytirish orqali transport va logistika jarayonlaridagi havoga chiqadigan zararli moddalarni kamaytiramiz deb aytishyapti. CNBC xodimlari Amazonni Kaliforniyadagi eng katta saralash markazi va same day, ya'ni o'sha kunning o'zida yetkazib berish omboriga borib, AI qanaqa qilib ishlayotganligini o'z ko'zlari bilan ko'rishdi va kompaniyani transport texnologiyalari rahbari bilan birgalikda e-commerce haqida birgalikda suhbat qurishgan. Amazon Prime 2005-yilda ishga tushirilgan. 2 kunlik yetkazib berish deyarli u paytlarda mavjud bo'lmagan. Agar siz Amazon Prime a'zosi bo'lsangiz, hozirgi kunga kelib sizga same day, ya'ni o'sha kunni o'zida yetkazib berish xizmati tekin hisoblanadi. Bu videoda ko'rib turganingiz Robin robot qo'llar. Ular ishchilar bilan birgalikda paketlarni, mahsulotlarni Pegasus robotlarga joylashtiradi va bu robotlar bo'lsa zip kodlar, ya'ni mahallalar kesimida har bitta paketlarni saralab chiqadi. Steve Armato software injener sifatida Amazonda 2001-yildan beri, ya'ni Prime chiqishidan oldin ishini boshlagan. Bugungi kunda ko'rib turgan ko'pgina narsalar oldin 2001-yilda bu yoqda bo'lmagan. U paytlarda atiga 5 ta bular Amazonning fulfillment markazi bo'lgan xolos. Bugungi kunga kelib bo'lsa, ular soni yuzlab fulfillment markazlaridan oshib ketdi. Hozirgi kunda mahallalarda ko'radigan Amazonning van mashinalari, ya'ni oxirgi uyga yetkazib beradigan mashinalar ham u paytda bo'lmagan. O'sha paytlarda Walmart, Target ham onlayn savdo qilishgan, lekin ular tezlik bo'yicha hech qachon va'da berishmagan. Amazon esa bir haftada va'da qilib bo'lsa ham yuklarini 2-3 kunda yetkazib kelgan. Amazon buni qanaqa qilib uddalayapti? Qisqa javob bu informatsiya, ya'ni data orqali bunga erishyapti. Amazon generativ AI ga mashhur bo'lishdan oldin ham savdolarida AI larni ishlatib kelgan. Hattoki ularni logistika uchun ham ishlatishgan. Kompaniya 25 yildan ortiq vaqt davomida AI ustida ishlab kelyapti. Bu xodimlar uchun xavfsizroq, unumliroq bo'lib kelgan. Mijozlar uchun bo'lsa bu katta tanlovi va tezlikni olib kelgan. Ilgari xodimlar mahsulotlarni izlash uchun
masofalar bosib chiqqan, o'tgan. Hozir bo'lsa mahsulotlar xodimlarni shundoqqina oldiga kelyapti. Natijada xodimlar fulfillment markazlarida kamroq yurishyapti, kamroq egilishyapti va xavfsizroq ishlashyapti. Amazon 2012-yilda Kiva Systems'ni 775 million dollarga sotib oladi. Bugun kompaniyada kamida 750 mingta roboti bor. Bu esa 2021-yildagi nisbatda 2 marta ko'proq robotlar degani. Generativ AI robotlarga oldin ko'rmagan mahsulotlarni ham qanaqa qilib ushlashni o'rgatadi. Robin robot qo'llar hozirgacha 2 milliarddan ortiq paketlar bilan ishlagan. Yangi Proteus robotlari to'liq avtonom bo'lib, to'siqlardan qocha oladi, to'qnash joylarini aniqlay oladi va o'zi harakat qila oladi. Hozirgi kunda hamma omborlarda bo'lmasa ham Digit nomli humanoid robot ham sinovlardan o'tkazilyapti. Ko'pgina Amazonning omborlarida. Shu yerda asosiy savol tug'iladi. Robotlar bir kun kelib hamma ishchilarni almashtira oladimi? Amazon bu temada muvozanatni saqlashga harakat qilyapti. Ya'ni kompaniyaning aytishi bo'yicha 300 mingdan ortiq xodimini ular qayta tayyorlash uchun 1.2 milliard dollar investitsiya qilishayotganini aytishyapti. Ba'zi tadqiqotlar bitta robot 3 ta ish o'rnini qisqartirishi, o'rnini egallashi mumkin deb ko'rishyapti. Amazon inventarlarni ham AI yordamida boshqaradi. Tarmoq hududligi bo'lingan, shuning uchun mahsulotlar mijozga yaqinroq bo'lgan omborlardan jo'natiladi. Generativ AI esa sotuv tarixini o'rganib, yangi mahsulotni ham to'g'ri joylashtirishga yordam beradi. Natijada bo'lsa, kamroq masofada tezroq yetkaziladi. Amazon AI yordamida hattoki qadoqlashsa ham takomillashtirib, ularni ham rivojlantiryapti va bu prosesda ham AI ishlatishga harakat qilyapti. Kompaniyaga ko'ra, AI bu borada odamlardan 3 barobar aniqroq va tezroq ishlar ekan. Bugungi kunda Amazon kuniga 20 million paket 20 ta mamlakatga yetkazib beradi. 2024-yilning birinchi choragida 2 milliarddan ortiq mahsulotni same day yoki bo'lmasa next dayda yetkazib berishgan. Mart oyida Prime buyurtmalarining 60% aynan shu kategoriyada yetkazib berilgan. Xulosa qilib, umumiy qilib aytadigan bo'lsak, Amazon generativ AI har bir bosqichda tezlik uchun, samaradorlik uchun, foyda uchun ishlatib kelyapti. Bunaqa yondashuv ishlaydimi yoki yo'qmi, buni vaqt o'tgan sari haqiqiy real nomerlarda ko'ramiz. Ko'rib turganingizda Amazon dunyoga eng mashhur kompaniyani asosiy rivojlanishi uchun, nomer 1 bo'lishi uchun AI o'rni juda ham katta bo'lgan va ular har bitta bosqichida bundan to'g'ri va unumli foydalanib kelyapti. Sun'iy intellekt logistika sohasida ham juda ko'plab proseslarni qo'lga olib kelyapti. Biza Amerikadagi logistika sohasida sun'iy intellekt qanaqangi rivojlanayotganligi, nimalarga ta'sir qilayotganligini va kelajakda qaysi yo'nalishlarda ular bu narsalarni qo'lga olish mumkinligi haqida video qilganmiz. Agar sizlarga ham bu narsa qiziq bo'lsa, o'sha videoga bosib kirib ko'rsanglar bo'ladi.